Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida ayni daqiqalarda iste'molchilarni energiya resurslari bilan ta'minlash bo'yicha amalga oshirilgan ishlar haqida brifing boshlanish arafasida. Uni energetika vazirligi axborot xizmati rahbari Hasan Toshxo'jayev taqdim etadi. Marhamat. Assalomu alaykum. Kecha 22-dekabr kuni iste'molchilarni energiya resurslari bilan barqaror ta'minlash mavjud muammolar va ularni bartaraf etish uchun ko'rilayotgan choralar haqida ma'lumot beramiz. Kecha 22-dekabr kuni elektr stansiyalar orqali jami 250.9 million kilovatt soat rejaga nisbatan 110% ko'p elektr energiyasi ishlab chiqarildi va iste'molchilarga 243 million kilovatt soat rejaga nisbatan 101% ko'p elektr energiyasi yetkazib berildi. Buning uchun issiqlik elektr stansiyalarida 46.8 million kubometr tabiiy gaz, 23.7 ming tonna ko'mir hamda 5.4 ming tonna mazut yoqildi. Respublika tabiiy gaz iste'moli 158.5 million kubometrni tashkil qildi. Aholi va ijtimoiy soha obyektlarini birinchi navbatda tabiiy gaz bilan ta'minlash hamda quvurlardagi bosimni bir me'yorda tutib turish maqsadida metan zapravkalarga kiritilgan cheklovlar bosqichma-bosqich yumshatilmoqda. Barcha hududlardagi metan zapravkalarining ish faoliyati mahalliy hokimliklar tomonidan tasdiqlangan reja grafik asosida tizimli ravishda olib borilmoqda. Kecha mamlakatimizda 1277 ta avtomobillarga gaz to'ldirish kompressor shoxobchasi belgilangan grafik asosida ishladi. Avtobenzin va dizel yonilg'isi bo'yicha yuzaga kelgan ortiqcha talabni qoplash maqsadida mazkur mahsulotlar hududlarga miqdori oshirilgan tarzda yetkazib berilmoqda. Xususan kecha O'zbekneftgaz aksiyadorlik jamiyati tomonidan mamlakatimizdagi barcha avtomobillarga yonilg'i quyish shoxobchalariga 2832 tonna avtobenzin yetkazib berildi. Ishlayotgan metan zapravkalarga 12.2 million kubometr tabiiy gaz hamda 800 tonna suyultirilgan gaz yetkazildi. Shuningdek, birja savdolariga avtomobillarga yonilg'i quyish shoxobchalarida sotish uchun 2525 tonna avtobenzin, 2056 tonna dizel yonilg'isi qo'yilgan bo'lib, undan 2525 tonna avtobenzin hamda 271 tonna dizel yonilg'isi sotildi. Vazirlik tizimidagi tashkilotlar korxonalarida qazib chiqarish va ishlab chiqarish ishlari o'rnatilgan tartibda olib borilmoqda. Barcha korxonalarda tuzilgan shtablar 24 soatlik navbatchilik asosida ishlamoqda. 500 kilovoltli L524 elektr uzatish tarmog'ida yuzaga kelgan nosozlik tufayli Andijon, Namangan hamda Farg'ona viloyatlarida sutkaning tig'iz vaqtlarida elektr energiyasi yetkazib berishga vaqtinchalik qisqa muddatli cheklovlar amal qilib turibdi. Ta'kidlash kerakki, ushbu tarmoq transport vositalarining harakatlanishi nihoyatda qiyin bo'lgan tog' qiyaliklaridan o'tgan. Ayni paytda O'zbekiston Milliy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati energetiklari mazkur nosozlikni bartaraf etish uchun faol ish olib bormoqdalar. Ta'mirlash ishlarini xavfsiz va sifatli amalga oshirish maqsadida tog' tizmasida maxsus shtab tashkil qilingan. Respublika hududlari bo'ylab elektr tarmoqlari va transformator punktlarida yuklamalarning ortishi hisobiga yuzaga kelayotgan nosozliklar ham zudlik bilan bartaraf etib borilmoqda. 22-dekabr kuni mamlakatimiz bo'ylab elektr qurilmalarida yuzaga kelgan 6 ta, gaz ta'minotida yuzaga kelgan 1 ta nosozlik zudlik bilan bartaraf etildi. Ta'minotdagi uzilishlar yuzasidan Energetika vazirligi tizim tashkilotlariga iste'molchilardan kelib tushgan 375 ta murojaat maxsus brigadalar tomonidan bartaraf qilindi. Tabiiy va suyultirilgan gaz ta'minoti bo'yicha 399 ta murojaat kelib tushdi. Mavjud kamchiliklarni bartaraf qilish bo'yicha chora-tadbirlar olib borildi. Tarmoqlarda nosozliklarni bartaraf etish maqsadida elektr va gaz ta'minoti korxonalarida tuzilgan 1691 ta maxsus brigadalar safidagi 7300 nafardan ziyod ishchi xodimlar tunu kun ishlab, joylarda yuzaga kelayotgan muammolarni tezkorlik bilan bartaraf qilmoqdalar. Shu o'rinda iste'molchilardan isitish moslamalariga ehtiyotkorlik bilan munosabatda bo'lishlarini,
gaz uskunalardan foydalanışta xavfsizlik qoidalariga, shuningdek, is gazidan zaharlanishning oldini olish yuzasidan berilayotgan tavsiyalarga qat'iy rioya etishlarini yana bir marta iltimos qilib qolamiz. Hurmatli iste'molchilar, elektr ta'minoti yuzasidan 1154 qisqa raqamiga yoki Telegramdagi head admin administratorga gaz ta'minoti yuzasidan 1104 104 telefon raqamlari yoki Facebook ijtimoiy tarmog'idagi maxsus guruhga hamda ko'mir ta'minoti yuzasidan 78 148 3003 71 244 38 28 telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun katta rahmat.